大家好，欢迎同学们来到新疆共青团网上双语夜校，教你学汉语情景绘画，即学即用。我是你们的老师 Sekila Asghar。今天我们就要开始进入我们正式的课堂了。Bugundan tortib bizniki rasmiy darsga kiramiz endi。那么这个整本书 Butun kitobdan qarasaq，它一共有10个单元 jami 10 qism。每一个单元呢，它都会有2个生词总动员，2个课文向前冲，2个目标一个这个语法点。那么her bir qismda ikki tekis, ikki ham söz, nişandan ikki，然后还有我们的一个这个语法部分 grammatik qismidan bir andan keyin keyinida bir nima bor desak这个任务 yani vazifamiz 也就是我们所要做的事情啊。然后最后呢还有一个是什么呀？还有一个是我们的这个文化小贴士，那么就是madaniyat askartmasi。那今天我们先从这个生词开始。那么 bugun biz avval birinchi qismninki yangi so'zliklari bilan bir tanishib o'tamiz。那首先我们来看一下这篇课文的题目。aytimizga qarab baqsaq alimu来乌鲁木齐 deb turibdi. Olim nega keldi? Urumchiga keldi. 那么 butun mushu tekstda olimni biz mushu 线索jipuchi qilib alimu来乌鲁木齐，然后呢阿里木的新生活 yangi turmushi andan keyin mushu olim xizmat izlaydi. Keyinida olim yana komandировкаga chiqadi, doktorxonaga boradi. Mushu olim orqali biz turmushimizdagi barliq ko'rinishlarni ko'z oldimizdan bir o'tkazib, shunda bir ishlarga yo'liqqan vaqtimizda, masalan, doktorxonaga kirib qolsak yoki bo'lmasa magazinlarga kirgan chaqda, oshxonalarga kirgan chaqda qandoq o'zimizningki hojatimizdan chiqamiz, qandoq ashu demakchi bo'lgan gaplarimizni hanzu tili bilan ifodalaymiz. 那么这些东西都是在我们这个整本书里面都会有所呈现。那么 hozir degan mushu mazmunlarning hammasi kitobda chiqadi. 那么unda bo'lsa biz bugungi darsga qarab baqaylik. Alimulay ulumuchi olimning Urumchiga kelishi. Nima bu yerda bu Urumchiga kelganiga 2 qism ekandik, ha. 一共分为2个上下部。那么 bugun shuniki birinchisini qarab baqaylik, birinchi bo'limiga. Unda bo'lsa avval mushu tekstga kirishdan burun biz qanday qilamiz? 我们先来看一下我们的生词。avval ham so'zni bir o'rganib chiqaylik. Unda bo'lsa başladık. 首先我们要学的是什么呀？您degan so'zga您 qanday yozamiz? 一个单人旁 üstü bir tal 单人旁 andan keyin一个儿 一个儿 维吾尔的一个儿 astida bir tal 心字底 心字底。那么buningdan keyingi mushu xatlarni oson o'rganamiz, yaxshi o'rganamiz demoqchi deb o'ylagan bo'lsak, cho'qim biz oldingi qitim o'rganganimiz 偏旁部首。偏旁部首ni bak pishiq o'rgangan vaqtingizda keyingi so'zlar sizga oson tuyuldi. Nemishqa desak, hansu xat ko'pintisi mushta qo'shilib birlashgan xatlar. Nima ma xatga ma'no qo'shsak, yana bir xat chiqadi degandek. Shuning uchun qanday qilamiz? 把之前的东西学好呢，现在嘛hansu xatga kelgan vaqtimizda qiynalmaymiz. 就像mushu ning ma'nosi sizg'u bu xatning yezilishiga qarasak, 一个单人旁。Shunaqo anandagi miyaga bir r keldi, 也就是你 degan xat, siz degan xat, sen degan xat. 那么 ostiga bir tal yurak, shin qo'shib olsak 就是 nin. 那么 sizni yuragimga qo'ydim, qalbimda saqladim. Nima qanday qilaman? Izzatlayman. Shuning uchun nin deganimiz siz degan ma'noda chiqadi. Nima odatda yaxshimisiz desak nima deymiz? Nin hao. Nin hao. Nima siz nada desak nin在哪儿? 您在哪儿? yaxshi turyotamsiz desak 您好吗? 您好吗 desak bo'ladi. 好, unda bo'lsa, 这是第一个词 您 siz degan ma'noda. Ikkinchisiga qarasak 你 ostidagi nin deganning ostidagi yurakni ilib olsaklam 就是你 degan xat bo'ladi. 也就是它的上面啊，一个单人旁，然后一个这个 r。那么你 deganimiz sen
Na yaxshimisan desam ni hao, 对吧? Odatda biz mushu cho'nglarga yoki bo'lmasa ota-onamizga, muallimlarga, o'zimiz hurmatlaydigan odamlarga ko'pincha nin deb ishiltimiz. Nin deb ishiltimiz. O'zimizdan tangtosh yoki bo'lmasa o'zimizning saboqdoshlari, yiqqinlarimizga mushu gap qilgan vaqtimizda ko'pincha ni bilan lam deymiz. Masalan, nadasan desak, nizenar deblam. Nima Uyg'urchada balkim biz his qilamiz mushu sen desak sal qo'pol tuyuldigandek. Siz desek mushu hurmatligandek. Nima ja Han yulimi, Hanzu tilida biz mushu sen, siz deb bak undaq nim qilib ketmaymiz. Faqat qarishtirib o'zimizdan cho'ng bo'lgan chaqda yoki bo'lmasa biz hurmatlaydigan, masalan, muallim deymiz yoki bo'lmasa bir notanish odamlarga kelgan vaqtimizda ning deb ishlatimiz. Saboqdoshlar o'tirsida mayli qiz bo'lsin, o'g'il bo'lsin, ni deb turib so'zlayveramiz. Chunki difamiyo o'sha qizlarni sen这个你的ishlasak sal mundaq mushu nim deymiz amdi bu limo toza adabsiz turgandek turdi, 没有这种意思啊。好，这是你。o'xshash yaxshimisan desak ni hao, sen nada, ni 在哪儿? Tamoq yedingmi? Ni 吃饭了吗? degandek. Ha, unda bo'lsa, uchinchi so'zga qarab baqsaq, hao, yaxshi degan so'z shunday-ku, 一个女 女 ayaldagi 女 qizdagi 女 anandagi 一个子 o'g'ildagi 子 Nima bu so'zningki ma'nosi yaxshi, xo'p degan ma'noda. Nima hao qanday bo'lsa yaxshi, mushu bir balasi bo'lsa yaxshimi, ikki balasi bo'lsa yaxshimi? Nima meningcha qizimi bo'lsa, o'g'limi bo'lsa eng yaxshi. Shuning uchun burunqilamashda o'ylab ekan, qizimi bor, o'g'limi bor, ikkisi birga kelgan chaqda o'sha hao, yaxshi degan ma'noni bildirdi. Nima bu shu? U bek yaxshi odam desak, 他这个人很好，他这个人很好，yoki bo'lmasa 他是好人，他是好人。那么 undan boshqa masalan mushu salom qilgan vaqtimizda ancha ishlatamiz ni hao ma degandek. Amaliyotda bu hao degan bu so'zni-chu, buni ishlatilish doirasi sal kengroq. Bu yaxshilam emas. Masalan, hao desak yana bo'ladi, putdi, tugidi degan ma'nolarni bildira oladi. Masalan, ni 作业写好了吗? Topshiriqingizni yozib bo'ldingizmi? 写好了, 好了 desam putdi deganni bildirdi. Masalan, biz hozir sirtqa chiqmoqchi bo'lgan bo'lsak, tayyor bo'ldingizmi deb so'raymiz-ku. Masalan, kiyim kiyamdi yoki grim qilamdi deganda tayyor bo'ldingizmi desam, ni hao-lama, ni hao-lama deb so'rayman. Nima qarishtirib xola degan bo'lsa, bu nim bo'lib mangdi, tayyor bo'ldim degan ma'noni bildirdi. Demak, bu bir so'zningki birlama emas, bir necha xil ma'nosi chiqdi. Lekin bu ma'nosiningki zodi qaysi ekanligini qandoq bilamiz? Shu muhitga akilimiz, shu muhitdan qaraymiz. Masalan, birsiga ni hao ma, birsi bilan ko'rishib ni hao ma degan bo'lsam, nima bu yerda bu ni hao ma nimani bildirdi? Cho'qim yaxshini bildirdi. Tamam bo'ldi yoki putdi bo'ladi deganni bildirmaydi. Shundaymi saboqdoshlar? Masalan, mundaq desam, bu shu hozir o't desam, siz qandoq tushunasiz? Ikki narsa esimizga kelishi mumkin. Birsi ma'u kala mozaylar yeydigan cho'p, o't deymiz-ku. Nima undan boshqa yana nima esimiz kelishi mumkin? Ma tamoq yeydigan vaqtimizda rasmiy ko'ydigan o't. Nima bu zodi qaysi o't? O't desam, sizningcha amu yoki mamu? Har ish kelsin desam bo'laverdi. Lekin tamoq atgan chaqda o't ketadi desam, buningga siz tamoqni cho'p bilan etamsiz yoki bundaq ko'ydigan o't bilan etamsiz. Nima unda bo'lsa, yana masalan mushu cho'pni deylik. Mushu qozonga silib pishirganida oshnimi cho'p deymiz. Yerda o'sayotgan cho'pnimi cho'p deymiz. U vaqtida apam cho'p yeyotdi degan bo'lsam, sizningcha bu cho'p ingayshi yerda o'sgan cho'pmi yoki qozonda pishgan bunda oshmi? Shuning uchun bu so'zningki ma'nosi nimda jiq. Men qanday qilib buni o'rganib hammasini esimda tutib bo'la olmayman deymiz. So'zni ayrim o'rganmaymiz. So'zni shu muhitning ichiga akirib turib, andan keyin tushunsak bo'ladi. Xuddi mushu xavga o'xshashsa, unda xo'sa ikkinchi so'zga o'tdik. Wo, men, menna yezilishi piyaham shu go andan keyin ti qilib
斜勾撇点，这是我们degan ma'nida. Masalan, 我是老师 man muallim 我是老师 man o'quvchi desam 我是学生我是学生 andan keyin 你是谁 siz kim我是sevgilar deganga o'xshashsa man palonchi degandagi 我 man deganni bildirdi. Unda bo'lsa keyingi so'z de bu xatninki yezilishi bay, oxirangdagi bay, andan keyin 撇横折钩点 keyin 少 degan xatda. 那么 bay 这个的 degan xat. Bu xatninki ma'nosi o'xshash yana bir necha xil. Masalan, diki degan ma'noda chiqadi yoki bo'lmasa, shu g'onqongan degan ma'nosi chiqadi. Yana birisiga ning degan ma'nosi chiqadi. Hamda ning degan ma'noni ko'p ishlatamiz. Masalan, mening kitobim desam 我的书 我的书 mening ismim desam 我的名字 我的名字 mening uyim desam 我的家 我的家 degandagi ning. Hop, ning degan bu so'zni biz mushu de degan bu so'zni ning deb turib tarjim qilgan vaqtimizda bu nimani bildirdi desak mushu tavallikni ya. Nechun shu bir narsa kimga tava ekanligini bildirdi. Masalan, bizning maktab, bizning shirkat, bizningki mushu mening sumkam, mening qalamim, mening opam, dadam, mening akam, ocham, fukam deganga o'xshasha mushu tavallikni bildirdi. Lekin bu yerdagi bu tavallik ikki xil bo'lib ma'lum savoqdoshlar. Ikki xil. Masalan, opam, dadam yoki bo'lmasa muallimim, saboqdoshim, do'stim qatorliq. Andan keyin bizning maktab, bizningki shirkat deganga o'xshasha. Nima bu mushu hozir opam, dadam yoki maktab yoki shirkat qatorliqlar bo'lsin. Men bu shirkatda ishlayman. Mening shirkatim, bizning shirkat desam, 我们的公司 shunday-ku. Nima miyadagi miyadagi mushu shirkat menga 100% tavamu. Hamda opam dadamga qarsaqa mening do'stim yoki opam dadam desa. Opam dadam menga 100% tavamu. Bu 100% tavamu deganimiz bu opam kimning opasi? Haqiqatan mening opam. Lekin opamningki qachon tug'ilib, qachon mushu o'lishi, vafot bo'lishi yoki bo'lmasa mushu maktabningki miyada tursin yoki miyada tursin ichilishi, taqilishi qatorliq mushu narsalar mening kontrolligimdimi? Opamni men tu desam turib, mang desam mangamdi. Do'stimni men yanchiqimga silib boshqa yerga opirib, miya kelgan chaqda men do'sulab, miya kelgan chaqda sen uyga berib o'tiribdi deb degili bo'lamdi. Unda qig'il bo'lmaydi. Nima lekin bular menga tavamu, tava. Lekin bu qandaq tavallik desak-chi, 只是一个这个所属关系. Bizning o'ttirimizda munosabat bor. Lekin bu narsani men 100% o'zimning deb turib, bularni men bir taraf qilib etmayman. Bu bir xil tavallik. İkinci xil tavallik nima desak, bir taraf qilish huquqi mening qo'limda bo'lgan bir xil tavallik. Masalan, mening kitobim dedim, men bu kitobni uyga qo'yamdim, maktabga qo'yamdim, boshqalarga berib etamdim, tashlab etamdim, jitib etamdim, kuydirib etamdim, o'zimning ishi. Nima bu kitobni men setib o'zim pulini to'lab setib olganli bo'lsam, nima buni qandoq bir taraf qilish mening qo'limda. Mening qalamim degan bo'lsam, bu qalam ko'zimga chiroyli ko'ringan vaqtida ishlatsam, ko'zimga sat ko'rinib qolgan vaqtda tashlab olsammi bo'laveradi. Shundami? Nima bu tavallikni biz 100% tavallik desak bo'ladi. Masalan, bir oyoq oldim, bu oyoq putimni sal qistab qo'ydi, yo putimni og'ritib o'tdi, bu oyoqni men boshqalarga beraychi bo'ldi dedim. Kıyi. Bu shu vaqtida miyada tavallik qancha? 2. Ning degan vaqtimizda mushu butun sizga tava bo'ladigan narsalarga kelgan chaqda cho'qqin mushu de deganni ishlatishingiz kerak. Jo'shan, 我的书, 我的书包, 我的本子, 我的笔, 我的鞋子, 我的衣服 deyishimiz kerak. Miyaga de cho'qqin bo'lish kerak. Nima lekin nima bo'lmasa mushu 100% tavallik bo'lmay qolsa, bu tini ishlatsanizmi bo'ladi, ishlatmasangizmi bo'ladi. Masalan, bizning sinf desak, 我们班 yoki 我们的班, 我的妈妈 yoki 我妈妈,
我的朋友要给我朋友，这些都可以，这些都可以. 부라는 하면서 불러도. 하, lekin esimizde bo'lsin, mushu uyg'urchada ningli degan bo'lsa, hanzutchining hammasiga t chiqadi desak bo'lmaydi. Masalan, mening bir akam bor desak, bu mening voda bir ikki gg yo deb mundaq tarjim qilsak bo'lmaydi. Mushu yo ba degan mushu xat chiqqan vaqtida mushu ningni ishlatmaymiz. Wo yo ikki gg deb mundaq chiqadi. 好, unda bo'lsa 这是一个的白烧的 buni qisqa qilib shu ning deb tushunsak, mening uning sening nima narsang, masalan mening kitobim bo'lamdi yoki mening apparatim, mening denshiyim, 这些都可以啊，都可以. unda bo'lsa keyingi so'z 名字 名字 ism. 你叫什么名字？你叫什么名字？ ismingizni mo? 那我的名字叫什么什么. Mesela 我的名字叫王丽 deb mundaq desak bo'ladi. Uning ismini mo desak, 他叫什么名字? 他叫什么名字 deb desak bo'ladi. Bu ism, 名字 degani mo, bu bir atalg'u shu. Masalan, ko'pincha biz odamlarga ism qo'yamiz. Mayli mushu jurat olamdi, g'ayrat olamdi degandek mushundaq bir ismlarni qo'yamiz. 这些都是什么呀? 名字 bo'lib mangdi, 名字 bo'lib mangdi. No, unda bo'lsa, masalan, hozir qo'limda bir tal kitob yoki sumka qatorliq bir narsalarni tutib, xo'jashomiyada bir uzuk bor ekan. Nima men ma'ni tutib, 他叫什么名字? Mening ismim nima? 他叫什么名字 deb desam bo'lamdi, bo'lmaydi. 名字 degan bu so'zni biz ko'pincha nimaga ishlatamiz? Jonliqlarga ishlatamiz. Ne deydi? Bir mushtaq jini bor. Masalan biz ba'zi vaqtda shu kuchuklarga ism qo'yib qo'yamiz-ku, mushuklarga. Mimi deb chaqirishimiz mumkin yoki bo'lmasa long deb chaqirishimiz mumkin. Hozir har xil ismlar chiqadi. Nima shang 这些都是什么呀? 名字. Nima agarda men mushtaq bir narsa keraklarninki ismini so'ramoqchi bo'lsam, meni qandoq uni ism demaymiz, uni atash deymiz. Meni qandoq ataymiz deb so'raymiz. Nima 这个东西的名称是什么? 名称是什么 deb bo'ladi. Shu vaqtida nima dedik? 名字ni biz ko'pincha o'zimiz qo'ygan ashundaq ismlarga ishlatamiz. Buning shima 东西 nimani ko'rsangiz, masalan, bir apparatni hanzu tilda qandoq deyishni uqmay qolgan bo'lsangiz, 这个东西叫什么名字 deb desak bo'lmaydi. 它的名称是什么 deymiz. 好, unda bo'lsa keyingi so'z 贵姓. 贵姓. Ba'zan odamlarning ismini udullam so'rg'il bo'ldi. Masalan, o'zimiz bilan tang tushgan bo'lsa, 你叫什么名字 deb so'raveramiz. Nima ipan 情况下, notanish bo'lgan odamlarga kelgan chaqda, yana birsiga qarshi tarafni hurmatlab turib so'zlagan vaqtimizda, butun ismini so'ramaymiz, familiyasini so'raymiz. 您贵姓? 您贵姓 deb so'raymiz. 您贵姓. Qarshi taraf shu javob bergan vaqtimizda udullam 我姓什么什么 mening familiyam mandaq deb javob berish kerak. 我贵姓 deb javob bersa bo'lmaydi. Masalan, 您贵姓 desam, 我姓王 mening familiyam Wang. Nima astidagi姓 deganimiz 就是 familiya. Nima 贵姓 是 hurmat ustidan bir odamning familiyasini so'ragan vaqtimizda 您贵姓 deb so'raymiz. Ha, mening familiyam Wang bo'lsa, 我姓王. Uning familiyasi Li bo'lgan bo'lsa, 他姓Li desak bo'ladi. Ha, unda bo'lsa, keyingi so'z 叫. 叫. Bu ham ismingiz nima dedi-ku? 叫. Bu xatni qanday yozamiz? 一个口 anki 竖着竖 叫. 那么你叫什么名字? 那就是 ismingizni qanday ataymiz degan ma'noda. 叫是 atash, chaqirish degan ma'noda. 叫. Uningdan boshqa opam seni chaqiryapti desak, mama 在叫你. Mama 在叫你 desak bo'ladi. 好，这是叫. Andan keyin 认识. 认识. 认 一个言字旁 andan keyin keyingi bir tal odamdagi 人. 是 degan 一个言字旁 andan keyin 一个口两个点 认识. 那么 men sizni taniyman desam, 我认识你. 我认识你. 我认识你.
那么siz bilan tanishganimdan nihoyatda xushalman desak, 认识你很高兴。认识你很高兴 desak bo'ladi. 认识 siz u yoqni tunamsiz, 你认识他吗？你认识他吗 desak bo'ladi. 好，那么下面一个词很 bu xatni qandaq 一个双人旁 andan keyin 横折横横竖体 qilib pena qilib olsak bo'ladi. 很 ma'nosi bek nihoyatda degan ma'noda chiqadi. Masalan, men nihoyatda yaxshi desam 我很好 我很好. 那么 siz nihoyatda chiroyli ekansiz desak 你很漂亮 你很漂亮 desak bo'ladi. 很 nihoyatda bek deganni bildirdi. Bek cho'ng desak 很大 bek egiz 很高 bek yaxshi 很好 desak bo'ladi. 好，unda bo'lsa 下面一个词高兴高兴高点横竖横折横竖横折钩 ana kishida bir tal qov bir tal chekit bir tal xing qilib bir tal qov ana keyin shu xing折钩 qilib yana bir tal qov 兴 deganimiz 点点撇横然后呢撇那 兴 高兴 ma'nosi xushal bo'lish. Bugun men nihoyatda xushal desam 今天我很高兴今天我很高兴 desak bo'ladi. 那么siz bilan tanishganimdan nihoyatda xushalman desak 认识你很高兴认识你很高兴 desak bo'ladi. 好，这是高兴。那么下面一个词也横折钩 qilib shu弯钩 ye degan bu so'zningki ma'nosi mu. Na么 qandaq vaqtida yeni ishlatamiz? Menda ko'rilgan ahvol ko'pincha Xo'ja birinchi shaxs ikkinchi shaxs degan bo'lsak, birinchi shaxsda ma'lum bir ahvol ko'rildi, ikkinchi shaxsda shu birinchi shaxs bilan o'xshash ahvol ko'rilgan bo'lsa, nima ikkinchi shaxs mammu shundoq desak bo'ldi. Hozir men sizga siz mendan qo'sqingiz ochdimi deb so'radingiz. Ni o'lama deb. Men sizga javob berdim, "Voye o'la, meningmi qo'sqam ochdi." Nima qanday o'ylaysiz? 这个回答有问题. Bu javobning sal masalasi bor, shunaqo. Nima siz mendan "Ni o'lama, qo'sqingiz ochdimi?" deb so'rasangiz, men o'sho "Wo o'la, mening qo'sqam ochdi." Nini sizchu deb sizdan qaytirib so'rgan chaqda, nima sizning ahvolingiz men bilan o'xshash chiqib qolgan bo'lsa, ni shu "Wo ye o'la" desangiz bo'ladi. 好，这是什么呀？这是也 mu yani o'xshash ahvolni ko'rsatib beradi. Andin ma 一个口 andan keyin 横折竖折折钩横 keyin bir tal otdiki ma. Nima ma degan bu so'z nima bo'ldi deymiz? 就是bir savolningki belgisi. Jumlaningki eng keyiniga keladi. Eng keyiniga kelgandan keyin bu nimani bildirdi? Savol. Masalan, biz shu undidarda paranglashgan vaqtimizda "Bamu" deb so'raysizlar-ku. Shu mu deganimiz o'sha joyga ma. Masalan, "Zayma" yo'qmi desak bo'lmaydi va "Zayma" deymiz. Na yaxshi mu deymiz-ku. Yaxshi mu degan chaqda "Ni hao ma" "Ni hao ma" deymiz. Nima yana birsiga masalan siz uydami? "Ni zai jia ma" "Ni zai jia ma" Mushu savol qilib, mushu uyg'urchadagi mu bilan o'xshash qilib chiqqan vaqtida hanzu tilda ma deganni ishlatsangiz bo'ladi. Unda bo'lsa keyingi so'z ni 一个口 anan keyin 横折横撇竖撇竖弯钩 ni ma'nosi chu. Qarshi tarafdan o'xshash savolni qaytirib so'ragan vaqtimizda sizchu siz mendan masalan "Nilayma? Ardingizmi?" deb so'radingiz. "Nilayma?" O bulay armadim sizchu nina bu yerda nilayma deb so'rashning hojati yo'q. O'xshash savol bo'lgandan keyin sizchu deb ham so'rsak bo'ladi. Mushu chu deganni ni deymiz. Uningdan boshqa yana qandaqni ko'rsasak bo'ldi deymiz. Mushu iliqi o'zimiz bilmay qolgan bir ahvollarni, masalan, opamchu, dadamchu, nega ketdi degandekchu, "Mamana tushunarla" degandekka nima 这个
也就是说mushu ko'pincha mushu o'rinni so'ragan vaqtimizda nini ishlatamiz. Ko'pincha nimani so'ragan chaqda o'rinni so'ragan vaqtimizda nini ishlatamiz. Babani, mamani degandek. Uningdan boshqa nima mushu o'xshash bir savolni qaytarib so'ragan vaqtimizda mushu nim qilamiz? Nini ishlatamiz. Nini o'xshash savol bo'ldi shunaqa. Ikki xilla. Birisi nima? O'xshash savolni qarish tarafdan so'ragan vaqtimizda u keyinga ni qilsak bo'ldi. Bu shu nini, womanni degandek. Nima yana birisi o'rinni so'ragan vaqtimizda. Masalan, ma'lum bir ismni qo'yib, ashining keyiniga nini aytgan bo'lsak, bu shu narsaninki o'rnini so'rayotganligini bildirdi. Masalan, mamani, opamchu, nima demak opam nega ketdi degan ma'noda. 好，下面一个大家 degan nima ko'pchilik. Nima ko'pchilik yaxshimisizlar desak, 大家好. Sizlar bilan tanishganimdan nihoyatda xushalman desak, 很高兴认识大家. Ko'pchilikning hammasi kelib bo'ldi, 大家都已经到了 desak bo'ladi. 大家 ko'pchilik, ko'pchilik. Ondan keyingi so'z sizlar, 你们 sizlar. Na, bayam nimani o'rgandik? Neni o'rgandik shunday-ku. Andan yana birisiga wo, menni o'rgandik. Na, unda bo'lsa sizlar nimen deydi ekanmiz. Mushu lar degan nima? Min orqali mushu lar deganni bildiramiz. Na, sizlar bo'lsanglar nimen. Na, biz o'zcho woman. Na, u deganni ta deydi. Ular bo'lsa tamen bo'lib mangdi. 好，这个是什么呀？这是你们 bilan mushu men ishkilisi tang chiqadi. Ma'nosi sizlar. Menni qanday yozamiz? 一个单人旁 andan keyin 一个 men shikdagi men. 好，这是 menlar. 好，keyingi so'z 早上 degan ma'noda. Mushu kunda biz mushu deganlarda saboqdoshlarimiz bo'lsin yoki bo'lmasa xizmatdoshlarimiz bo'lsin, ashlar bilan uchrashgan vaqtimizda xayrlik degan deymiz. Mushu xayrlik deganni nima deymiz? 早上好 desak bo'ladi. 今天早上 bugun degan men kechikib qoldim desam, 今天早上我迟到了. 今天早上我迟到了 desak bo'ladi. Nima uningdan boshqa masalan degan nima yedingiz desak, 你早上吃了什么 desak bo'ladi. 早上 degan. Unda xo'sa keyingi so'z 什么 nima. Bu nima? 这是什么 yana birisiga 你叫什么名字 degan chaqda 你叫什么名字 shunday-ku nima degan so'zda. Ha, andan keyingisi ta. Qandaqkan bu yerda ta'dan qancha ikki ta'ni beribdi. Birisining oldiga 单人旁, andan keyin 一个也. Yana birisininki shu qandaq 一个女字旁, andan keyin bir tal ye'ga. Nima bu nima desak? Ta u degani bildirdi. 单人旁 o'g'ilni ko'rsatdi, 女字旁 qiz bolalarni ko'rsatdi. Masalan, butun hammasi qizlar bo'lgan bo'lsa, ma nyuzi pangdagi tani ishiltimi. Nima agarda mushu qiz o'g'il aralash yoki bo'lmasa o'g'illar bo'lib qolsa, uningga ma'vo 单人pangdagi talan ishiltib tamen deyman. Nima u kim desam, 他是谁? U mening akam, 他是我哥哥. Na bu vaqtdagi bu qaysi tani ishiltimiz? 单人pangdagi tani ishiltimiz. 好，这是 我们今天这一课的生词. 那么 ostiga qarsak yana 4 tal nima 专名词 turadi. Ona birinchisiga qarab baqsaq nima ekan? Alimu 就是 alim, ya'ni odamningki ismi. Andan keyingisi qarsak Wang Li. Bu mu qizchaqningki ismi bo'ladi. Nam undan keyin qarsak Li. Bu mushu odamlarningki nimasi? Familiyasi. Masalan, Li Chang degandagi li familiyasi bo'lib mangdi. Nima eng oxirgisi nima? Meyli, go'zal. Bu meyli degan mushu so'zningki ismimi, mushu ma'nosimi go'zal, lekin bu yerda mushu go'zal nur degan mushu ismga kelgan chaqda ko'pincha mushu do'stlarimiz
isminiz nima desek, o叫美丽 deydi. Mening ismim güzel deb. Nima bu yerdagi bu meyli deganimiz güzel, shu chiroylikdagi güzel emas, balki ismni ishlatgan güzel bo'ldi ya. Unda bo'lsa, yuqoridagisi bo'lsa bizningki bugun o'rgangan yangi so'zliklarimiz. Tushundikmi saboqdoshlar? Endi shu menga agishib har bir so'zni ikki qitimdan o'qib olsak, unda bo'lsa boshildik. Nin, ni,好，我的名字，贵姓，姓，叫，认识，很，高兴，也，妈，呢，大家，你们，们，早上，什么，他，阿里木，王丽，李，美丽。好，那亲爱的同学们，今天我们的课就先上到这里。Unda xo'sa suyimli saboqdoshlar, bugungi darsimiz mishagicha bo'lsin. Topshiriqimiz har bir xatni ikki qo'rdan ko'chirib, ichidan 5ni tanlab jumla tuzib olsak bo'ldi. 那今天我们的作业是这从中的这个所有的生词，选择其中的5个造句，并把所有的生词呢一个抄2行。好，都明白了吗？Unda xo'sa biz kelarki sonda ko'rishaylik. Xayr, xo'sh.